17'te rahat koyulama o için şikayet çıkıyor bana. 77. Mandil Koloniyası'ndan Abdurrahmanov Uluğbek'e yaptı. Etti ki, ertalab bomba namazını okuyanlık için şizoga yapılgan. Yani 83. Mandil Koloniyası'ndan, yani 73. Mandil Koloniyası'nda Cizdak Ulayası Zafarabat'tan, 52. Mandil Koloniyası'nda Madaminov Muhuddin. Kim? Ey yomalı şikayet kıyarlığa başkaca usulde ceza çaralarını kullanmana bugün Akmal degan yigit Asror degan ukasi murojaat qildi. Xodimga qo'l ko'tardi, qarshilik qildi deb toshtirmaga olib ketishgandi. Bugun sud qilib endi yana zonaga qaytarishayotgan ekan buni. Ohangarondagi manzil koloniyasi bo'layotgan voqea kechagina ikkitasi kelib shu narsani aytib ketdi. Mamadali Dilshod Aibov Shuhratlarni shizoga yopishgan. Nazoratchi prokurorga murojaat qilsa, nazoratchi prokuror kelib, sizlar qonun komissiya nimalaring sizlarni bu jazoni ijro etishda qonunim, prokuroram, xudoyam mana mana shu boshlig'inglar deb mana shunaqa qo'pol muomalada bo'lib ketgan. Mana hozir prezident qabulxonasi faoliyati ishga tushirilgan har bir vazirlik, xususan ichki ishlar vazirligi ham ishonch telefonlari murojaatlarga e'tiborni kuchaytirgan paytda nima uchun jazoni ijro etish boshqarmasi tarkibidagi rahbarlar, mas'ullar yana eskicha old avvalgiday davom ettiryapti? Haqiqatda prezident katta-katta minbarlarda juda yaxshi gaplarni gapiryapti. Aytayaptiki, hattoki shu men farmonlar chiqaraman, lekin farmonlarni ijro etish hammamiz birgalikda qilsakgina bo'ladi degan ta'kidlar ham bo'lyapti. Lekin aynan jazoni ijro etish joylarida nafaqat jazoni ijro joylarida, tashqarida ham o'sha nima deydi, qabulxonalarda, jamoatchilik qabulxonalarida ham misol uchun mana biz Malohat bilan Dashtobodga bordik. Hokim muvini sobiq sudya bo'lgan Dashtobod shaharchasida Zomin tumanida Jizzax viloyatida shu shikoyat qilib boryapti. Prezidentimiz mana bunday deyaptilar, prezidentimiz mana yaxshi narsalarni, sani prezidenting Toshkentda prezident, bu yerda men prezidentman deyapti. Mana bitta misol sizga. Lekin shikoyatchi qonuniy haqini talab qilyapti. Shu shikoyat qilayotgan odam ham 5-6 ta odamni ish bilan ta'minlab o'sha toshlarni bo'yayotgan joyi obod qilgan odam. Prezidentimiz mana bunday muruvvatli farmon chiqardilar. Nima uchun sizlar buzib tashlayapsizlar u joyani? O'zimga qilib beringlar, qonuniy qilib beringlar. Vaholanki qonuniy joy bo'lgan uni. Mana bitta misol. Bu menimcha bitta mani o'zimning fikrim. Jazoni ijro etish joylaridagi deymizmi yoki Guyindagi deymizmi yoki IIB deymizmi, haligi ichki ishlar bo'limidagilar. Aholini ichida prezidentga nisbatan noroziliklarni sun'iy ravishda hosil qilishmoqchi bular. Chunki bular 25 yil ichida o'rganib qolishdi tekin tomoqqa. Odam masalan koloniyada qancha ko'p mahkum bo'lsa, ularni mashinasi shunchalik yaxshi aylanadi. Moyday bo'lib aylanadi. Chunki har bitta mahkumdan ularga har kuni tushib turadi. Tushunasizlar nima deyotganimni? Har bitta mahkumdan ularda o'zini tegishli nima deydi, doliyasi bor. Zonalarda qancha mahkum ko'p bo'lsa, bularga shunchalik yaxshi farovonlik bo'ladi. O'shaning uchun ham bularni bittayu bitta maqsadi iloji borki ko'proq mahkum bo'lsa zonada. Bu bular uchun juda ham yaxshi narsa. Keyin iloji borki ko'proq norozilik bo'lsa-yu, bu prezident ketib o'rniga xuddi oldingi prezidentga o'xshagan prezident kelsa degan maqsadda qilinayotgan bo'lsa kerak bu. Mana o'zimning fikrim bu.